Sevirib ko'rib, mana buni ishlatib ko'rdingizmi? Qarang, bashi kelibdi deb bizga men kelgan vaqtda sразу ishlatib ko'rdim-da. O'g'lim shamollaganda yo'talni ham qoldirdi. Bitta og'rigini ham bittada bosdi mana shu narsa. Qaranglar, sizlarda ham shunaqa muammo bo'ladigan bo'lsa, men bu siropdan ishlatib ko'rdim. Bu siropimizda nokli bo'lar ekan. Bu siroplarni iliq suvga aralashtirib ichilar ekan. Bu menga bolajonlarimga qulaylikroq bo'ldi. Bunimiz ozgina achutam, miyat-mitamga ega bo'lgani uchun menga suvga aralashtirib ichiladigan siroplarimizni ko'proq foyda berdi. Yo'tallarni ham qoldirdi, tomoq og'riqlarini, og'izdagi barcha infeksiyalarni ham o'ldirishiga yordam berdi. Bizani yo'qotib qo'ymasligingiz uchun podpiska tugmasini bosib, yuragimizni qizartirib qo'yish esingizdan chiqmasin.